tarbiyani bog'chada maktabda bermaganmiz uchun universitetda tarbiya beryapmiz. Biz bog'chada menga to'g'ri gapingiz. Mana sizga bitta kesh aytay. O'g'lim, kichkina o'g'lim, 2 yarim yoshga kirdi. Bir oy bog'cha qidirdim. Har bir bog'chaga borsam bilasiz nima deydi? Siz nima yutug'iz bog'chani desa, biz ikkita til o'rgatamiz. Baraka topkur, bolam til endi chiqadi. Menga navbatda turishni o'rgata olasanmi bolamga dedim. Yaponiyadagi. Oddiy o'chib. Navbatda turish odobi to'g'risida gap ketyapti. Odob, o'zini yegan ovqatini olib borishni o'rgatasizmi deyapman. Hojatxonadan foydalanishni o'rgatasizmi deyapman. Yo'q, biz til o'rgatamiz. Menga bolamga til kerak emas. Ona tilini o'rgatinglar, bo'ldi, ingliz tilini men maktabda o'rgataman deyapman. 3 yashar bolaga nima kerak bor ingliz tili? Unga tarbiya muhim deyapman. Shu yana yoqdi shu gapingiz menga. Yo'q, shuning uchun xuddi shunday biz har bir ota-ona maktabni bog'chani yomonlashdan oldin shu savolni siz qachon bergansiz bog'chaga borib? Farzandingiz boradigan bog'chani mudirasiga shu savolni berganmisiz? Maktabda o'qiyotgan sinf rahbariga siz savol, biz shu savollar bilan jamoatchilik fikri bilan ta'lim tizimi sifatini oshira olamiz. Agar biz o'tirib ijtimoiy tarmoqda faqat yomonlab o'tirsak, ish yurishmaydi. Borib o'zimiz savol beraylik. Nima yordam beraymiz? Talab qo'ying.